Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun Jizzax viloyatiga Xunji mototsiklimiz dastavka qilib yetkazib berdik. 1,5 tonnalik 33 million so'mga oldi. O'sha kredit asosida kreditga olish uchun mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Yagona darchadan elektron ključ parol olib Telegramdan tashlab bersalar, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Kuzovlari 1.40 2 metrlik kuzov, 200 kubalik motor, 100 kilometrga 4 litr benzin yoqadi. Naqd pul kredit berishni asosida qilib beramiz. O'sha ana ostida zapas polonlari, jina, resor hammasi bor. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati Qallarol tumanida joylashgan. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Dastavka qilib yetkazib beramiz. Ularga qo'shib beriladigan narsa, mana tankrat, ključ, kaska. Ana kaskasi, zapas balon, motor qismiga 2000 km garantiya beriladi. Zapas balon bor mana amaki. Mana ostki tomoniga qotirilgan mana zapas balon. Damkrat, ključ, kaska, magnitofon, zapas balon hammasi berildi. Motor qismiga 2000 km garantiya beriladi. Oldi ko'rinish holati. İşləş olardır. Düşünməyən cəylər olsa, bir mələ alaqlıqa çıxasızlar. Telefonu qalıb çüntürəmiz, nömerlərimizi ekran üstüda qaldıramız. Beş litr benzin quyduk-ku, o'zi o'sha 5 litr benziningiz bilan 100 km yurib beradi, amaki. Ha, mana hamma narsasini yurg'izdirib, tushuntirib ko'rsatdim. Mahsulot ma'qul keldi, amaki. Ma'qul, yaxshi. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Zo'r, yaxshi. Qurbonday bundanmi?